turkiyaning yetakchi kompaniyalari ishtirokidagi qo'shma investitsiya loyihalari faol amalga oshirilmoqda o'zaro savdo ko'rsatkichlari o'smoqda transport va logistika sohalarida kooperatsiya aloqalari kuchaymoqda birgalikdagi gumanitar dasturlar ro'yobga chiqarilmoqda ikki mamlakat yetakchilari mintaqaviy masalalarga to'xtalar ekanlar avgust oyining boshida toshkent shahrida o'zbekiston turkiya va ozarbayjon tashqi ishlar savdo va transport vazirlarining uchrashuvi muvaffaqiyatli o'tkazilganidan g'oyatda mamnun ekanlarini ta'kidladilar ushbu formatdagi amaliy hamkorlikni davom ettirish muhimligi qayd etildi shuningdek xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar shu jumladan turkiy davlatlar tashkiloti va shanxay hamkorlik tashkiloti doirasidagi hamkorlik masalalari yuzasidan fikr almashildi davlatimiz rahbari shu kunlarda turkiyaning konya shahrida o'tayotgan va o'zbekistonlik sportchilar muvaffaqiyatli ishtirok etayotgan 5 islom birdamligi o'yinlari yuksak darajada tashkil etilganini alohida ta'kidladi o'zbekiston va turkiya prezidentlarining telefon orqali muloqoti har doimgidek samimiy va do'stona ruhda o'tdi